Holsizlanish, uyquchanlik, kayfiyatda har xil o'zgarish va o'z-o'zidan nimagadir jahldorlikni his qilish. Aynan mana shunday holatlar magnit bo'roni kuzatilganda ba'zi insonlarda yuz berishi mumkin ekan. Shaxsan o'zimda ham xuddi mana shunaqa holat yuz berdi kecha. Xo'sh, kecha rostdan ham magnit bo'roni kuzatilganmidi? Biz bu savolga mutaxassisdan javob olamiz. Rostdan ham 3-yanvar kuni kuchli magnit bo'roni kuzatilgan. Bunda Kappa indeks 5 ga teng bo'lgan. 4-yanvar kuni ham Toshkent vaqti bilan 5-6 larda kechqurun magnit bo'ronlari kuzatiladi va ertaga yana tush paytida magnit bo'ronlari Kappa indeksi 4 bo'lgan magnit bo'ronlar kuzatilishi mumkin. Qolgan kunlari nisbatan tinch holatda bo'ladi. Bugun va ertaga kuzatiladigan magnit bo'roni nisbatan kuchsiz bo'lsa-da, ammo o'ta ta'sirchan va qon bosimi yuqori insonlar dori-darmonlarni o'z vaqtida ichish kerakligini eslatib o'tmoqchimiz. Bundan tashqari, aynan mana shunday magnit bo'roni kuzatilgan vaqtlarda toza havoda sayr qilish foydadan xoli bo'lmaydi.